Samarqandda Yevropa tiklanish va taraqqiyoti bankining 32-yinchi yillik uchrashuvi bo'lib o'tmoqda. Biznes forumning asosiy mavzusi barqarorlikka sarmoya kiritish bo'ladi. Yig'ilishning markaziy tadbirlaridan biri O'zbekistonning investitsion istiqbollari to'g'risidagi sessiya. Unda mamlakat iqtisodiyotining o'sish istiqbollari va sarmoya kiritish imkoniyatlari muhokama qilinadi. Biz eslatib o'tamiz, aynan shu investitsion sessiya ertaga bo'ladi va ularning asosiy tashkilotchilari prezident huzuridagi strategik islohotlar agentligi. Shuningdek, tadbirning 3 kunlik kun tartibidan turli mavzularda ekspertlar ishtirokida bir qator muhokama panel sessiyalari o'rin olgan. Sessiyalar mintaqalar va alohida mamlakatlarga qaratilgan. Bugun bir nechta shartnomalar imzolangan. Masalan, Aqua Power Qoraqalpog'istonda qurayotgan 100 megavatlik quvvatdagi shamol elektr stansiyasi uchun 18 million dollarlik shartnoma imzolandi.